assalomu alaykum bugun C++ dasturlash tilining OpenGL kutubxonasidan foydalanib uchaburchaklardan shakllar yasaymiz CodeBlocks dasturiga kirib oldik yangi loyiha yaratish uchun File, new Project qismiga o'tamiz OpenGL projectni qidiramiz kategoriyani ikkid 3 d grafiksga almashtirsak tezroq topiladi endi loyihamizga nom beramiz masalan uchburchak dasturning chap qismidagi oynada joylashgan source qismidagi faylni ochamiz fayl C qisqartma asosida yaratilgan lekin c dasturlash tilida ya'ni cpp qisqartmadagi faylda ham ishlaydi Source ichidagi faylni ochamiz faylni ishga tushiramiz oynada uchburchak aylanmoqda endi biroz o'zgartirish kiritamiz birinchi oynaning nomini o'zgartiramiz masalan oyna uning hajmini biroz kattalashtirishimiz ham mumkin keling 250 ni 600 ga o'zgartiramiz dasturni ishga tushiramiz va u kattalashdi hamda nomi o'zgardi dastur orqa fonini o'zgartirish uchun Clear Color ning qiymatlarini o'zgartiramiz birinchi qizil keyin yashil ko'k va alfa tartibida qiymatlar kiritilgan ushbu qator uchburchakni aylantiryapti uch qiymat koordinata o'qlarini anglatadi x Y, Z. hozir bu z o'q bo'yicha aylanayotgandi x ga o'zgartirsak mana uchburchak x o'q bo'yicha aylanmoqda xullas aylanish animatsiyasini o'chirib turamiz demak bizda uchburchak yaratish kodi bor color uchburchak bir nuqtasi uchun rang beryapti undan keyin esa nuqta koordinatasi kiritiladi bir qiymatgacha bo'lgan koordinatalardan foydalanish maqsadga muvofiq chunki undan katta qiymat kiritilsa oynadan chiqib ketishi mumkin uchburchaklardan kvadrat yasay olamiz uch nuqtani nusxalab pastga joylaymiz Ani endi kvadrat yasaldi rom shakli ham shu tarzda yaratiladi. yaratiladiuycha yasab ko'rsak uni yasash uchun 3 üç ta uchburchak kerak ikkitasi kvadrat hosil qiladi demak GL GL triangles triangle fan primitivinio'zgartiramiz bu 3 nuqtadan so'ng qo'yilgan har bir nuqta uchun alohida uchburchak yasaydi masalan besh burchak shaklini tazadigan bo'lsak u uch qismdan iborat bo'ladi primitivida yangi qo'shilgan nuqta avvalgi ikki nuqta bilan birlashib uchburchak hosil qiladi bu usulda mana bunday ajoyib shakl yasash mumkin Xullas, bugün Open GL'nin GL Triangles, GL Triangle Fan, GL Triangle Strip primitivlarını öğrendik. <laughs>